Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Qachonki sudlarni binosiga kirganimda sizni bitta chiroyli so'zingizga ko'zim tushadi. Ya'niki, sudyaning ongida adolat, tiliga haqiqat, diliga poklik ustuvor bo'lishi kerak degan katta yozuvga ko'zim tushadi. Shuni munosabati bilan bugun mana shu O'zbekiston bo'yicha sudlar masalasida sizga murojaat qilmoqchiman. Qariyib 2 yildan beri shu sudlarda sarson bo'lgan fuqaro sifatida sizdan iltimos qilamanki, mana shu murojaatimga qanaqadir vakil qo'yib, oydinlik kiritib bersangiz, xursand bo'lardim fuqaro sifatida. Ya'niki, men xalqaro arbitraj sudiga da'vo kiritib, u yerda javobgarlardan o'zlarini tilidan kelib chiqqan holatda, o'zlarini so'zidan kelib chiqqan holatda qarzdorlikni undirib berishligi haqidagi hal qiluv qarorini qo'limga oldim va Mirobod sudiga bordim. U yerda o'qib chiqqandan keyin MIBga oshirildi va javobgarlar Shayxontohur tumanidagi fuqarolik ishlari bo'yicha sudga da'vo kiritishdi. Erta fuqarolik Shayxontohur fuqarolik sudi xalqaro arbitraj sudining hujjatlari bilan, ish hujjatlari bilan to'liq tanishib u yerda aytayaptiki, sizga o'qib beraman, taraflarni sud majlisiga chaqirilganligi haqida chaqiruv qog'ozlari taraflarga yuborilganligi to'g'risida xatlar mavjudligi aniqlandi deyapti va xolisona yondashildi deyapti. U yerda meni foydamga hal qilib berishyapti, chunki to'g'ri qarorni to'g'ri deb aytayapti. Bular endi Toshkent shahar fuqarolik sudiga da'vo kiritishyapti. Bu orada 2 kishi ular, bittasi pulni beraman deb kelib turibdi. Ikkinchisi ariza kiritayapti. Menga chaqiruv qog'ozlari kelmayapti. Meni eshitmasdan turib xalqaro arbitraj sudi protsessual xatoga yo'l qo'ygan degan vaj bilan meni shuncha qarorimni bekor qilyapti va meni mehnatimga pulimni kuydirishyapti. Shu munosabat bilan hozir Oliy suddan chiqib kelyapman. Toshkent shahar fuqarolik sudining qarorini Oliy sud rad qilmadi. Men erta o'zimni vajlarimni va shu javobgarlarni pulni beraman degan isbot audio yozuvini hammasini taqdim qildim va ungacha mana xalqaro arbitrajga ham kelib turib, nima xatoga yo'l qo'ygansan, xatoingni o'zing to'ldir deb turib kerak bo'lsa to'polonlar qildim. Bular o'zlarini xato emasligini ko'rsatyapti. Ular xato deyapti, o'rta ichida fuqaro sarson bo'lyapti. Bunaqangi fuqarolar menga o'xshab kuchliklar tiqilib yotibdi O'zbekistonda hozir. Men tushunishim bo'yicha mana shu fuqarolik sudi bilan arbitraj sudini o'zaro konflikti bor. Shu konfliktni orqasida xalq qiynalyapti. Mana shu munosabati bilan hurmatli prezident, menga o'zingizdan bitta vakil qo'yib xalqaro arbitraj sudini, qolaversa fuqarolik sudini sudyalarini bir joyga to'plab, ochiq sud qilib, bir-biri bilan savol-javob qilib aniqlashtirib beringlar. Bu yerda kim xato? Endi bularni xatosi bo'lsa ham yoki uni xatosi bo'lgan taqdirda ham u javobgarlar bo'yniga otilgan narsani isbotlab turibmiz. Dalillarimiz bor. Meni talabimni qondirib bersa bo'ladi-yu. Hozir ko'rishmayapti. U sud unday degan, bu sud bunday degan deb 1,5 yildan beri sarson bo'lyapman. Mana shuni iltimos qilaman prezident. İltimos qilaman sizdan ko'rib berishga odam tayinlab bering.